Audio Jungle. Hurmatli fuqarolar, karantin davrida sanitariya va gigiyena qoidalariga e'tiborli bo'ling. Uyingizni tez-tez shamollating. Qo'llaringizni tez-tez sovun bilan yuving. Sifatli dezinfeksiyalovchi vositalardan foydalaning. Farzandlaringiz qo'l yuvishini nazorat qiling. Shamollash yoki gripp alomatlari bor odamlar bilan yuzma-yuz aloqat qilishdan cheklaning. Isitma, yo'tal va nafas qisish holatlari paydo bo'lganda zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. Hurmatli fuqarolar, naqd pullarni tutishda ehtiyotkor bo'ling. Kommunal va boshqa to'lovlarni uydan chiqmasdan amalga oshiring. Hurmatli fuqarolar, karantin qoidalariga rioya qiling, uyda qoling.